kimyoviy muvozanat yetmish uchinchi test co kislorod co ikki hosil bo'lish reaksiyasida soning co ikkining dastlabki konsentratsiyasi yo q dastlabki konsentratsiyasi emas konsentratsiyasi nol ikki mol taqsim litr bo'lganda kimyoviy muvozanat qaror topdi ya'ni nol ikki hosil bo'lganda km birga teng ning boshlang'ich konsentratsiyasi nol olti mol taqsim litr bo'lsa kislorodning dastlabki konsentratsiyasini hisoblang demak tenglamani yozib olamiz birinchi n a 2 1 2 bir ikki dastlab so nol olti bo'lgan kislorodni bilmaymiz karbontan gidrid nol bo'lgan konsentratsiyasi nol ikki bo'lishi uchun 0,2 hosil bo'lgan bu bo'lish kerak bundan bu chunki kisloroddan nol bir reaksiyaga kirishib soda nol 0,2 reaksiyaga kirishgan bo'lish kerak muvozanatda 0,4 CO s qolishi kerak va muvozanatda kislorod noma'lum x dastlab esa x 0,1 bo'ladi chunki 0,1 reaksiyaga kirishgandan keyin x bo'lib qolgan bizga km berilgan 1 ga tengligi demak 1 bar, 0,2 nol kvadrati ya'ni karbontan gidrit konsentratsiyasini kvadrati bo'lingan 0.4 ni 0.4 to'rtni kvadrati ya'ni so konsentratsiyasini kvadrati ko'paytirilgan x barobar 1 bar bo'lishi kerak endi 0.2 ikkini kvadrati bu yerda nol butun nol to'rt bo'ladi nol kvadrati bo'lsa nol demak 16 bo'ladi endi 0.04 butun nol to'rtda marta kichkina agar buni nol yigirma beshga ko'paytirsam nol yigirma beshga ko'paytirsam bu yerda demak to'rt marta kichkina son nol to'rt chiqadi va javob bir bo'ladi yoki bo'lmasa bunday hisoblashhim mumkin buni xni bir tomonga o'tkazsam bu yerda barobar x degan tenglama kelib chiqadi bu bir taqsim to'rt degani ya'ni nol yigirma besh x barobar nol endi bu muvozanatdagi konsentratsiya 0,25, bunga qo'shsam nol ni 0,35 bo'ladi demak kislorodning dastlabki konsentratsiyasi 0,35 bo'lishi kerak d variant